Assalamu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunya Uyghur Qurultiyi to'r televiziyasi күнділік xəvərlər pirugrammisiga xush keldinglar. Men Hidayat Musajan. Bugun 5-ayning 6-kuni payshanba, muborak Ramazon oyining 24-kuni. Hammalarga shu vaqtda xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinglar bugungi xəvərlər programmamizning tafsilotida bo'lsin. Mustabid kommunist Xitoy hokimiyatining Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligiga norozilik bildirish. 2022 yillik Beijing qishliq olimpik yig'inini boyqut qilish va Gollandiya hukumatini Xitoyning jinoiy qilmishiga qarata jazolash tadbirlarini yo'lga qo'yishga chaqirish maqsadida Markaziy Gollandiyaning Loyi shahridagi yer shari kishilik huquq tashkiloti, Dunya Uyg'ur Qurultiyi, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti iqtisodiy va sotsial konsiyi Gollandiya sho'basi va Gollandiya Sharqi Turkiston tashkilotlari ittifoqi birlashib 5-may kuni Gollandiyaning siyosiy markazi Loyi shahridagi Xitoy konsulxonasi oldida o'tkazilgan norozilik namoyishi va axborot e'lon qilish yig'iniga qatnashish uchun Germaniyadan Gollandiyaga yetib kelgan Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqin Aysa boshchiligidagi qurultay hay'ati namoyishdan keyin navbatda Gollandiyada siyosiy panohlik tilab turayotgan jasur lager shohidlarimizdan qalbi nur Sidiq xonim bilan alohida ko'rish ilib berib, uning mustabid Xitoy hokimiyatining shuncha qattiq besim va tahdidlarga pisand qilmay, Xitoyning Sharqi Turkistonda ta'sis qilgan jazo lagerlarining mohiyatini va Uyg'urlar duchor bo'layotgan irqiy qirg'inchilikni xalqaro jamoatchilikka fosh qilish jihatda o'ynab kelgan tarixiy roliga butun Sharqi Turkiston xalqi nomidan takror minnatdorlik bildirish bilan birga qalbi nur Sidiq xonimga Dunya Uyg'ur Qurultiyining jasorat mukofotini bevosita topshirib berdi. 5-may loyidagi Xitoy elchixonasi oldida o'tkazilgan birlashma namoyishga qalbi nur Sidiq xonim qatnashgan edi. Qalbi nur Sidiq xonimga Dunya Uyg'ur Qurultiyining jasorat mukofotini taqdim qilish murosimiga Markaziy Gollandiyaning Loyi shahridagi yer shari kishilik huquq tashkiloti bilan Birlashgan Davlatlar Tashkiloti iqtisodiy va sotsial konsiyi Gollandiya sho'basining mas'ullari ishtirok qildi. Bu yil 13-fevral Dunya Uyg'ur Qurultiyi to'r orqali o'tkazgan umumiy kengash yig'inida Tursunay Ziyoudin, Zumrat Davud, Sayragul Savutbay, Qalbi nur Sidiq, Gulbahor Jilolova, Gulbahor Mahmudjon, Gulzira Ovulxon, Mehrigul Tursun va Umarbek Ali qatorliq 9 nafar lager shohidini Dunya Uyg'ur Qurultiyining jasorat mukofoti bilan taqdirlaydiganligini jakarlagan edi. Asli kasbi o'qituvchi bo'lgan Qalbi nur Sidiq xonim 2017-yil 3-oyning 1-kunidan 8-oyning oxirigacha Urumchi shahrining Sanfango rayonidagi do'nglikka qurilgan 3000 Uyg'ur erlar qamalgan jazo lagerida 6 oy. Orqadan 2017-yil 9-oydan 10-oyning oxirlarigacha yana 2 oycha Urumchi Togonga joylashgan Yashang'anlar sanatoriyasi deb lozunga esilgan 10 Uyg'ur ayollar qamalgan lagerda tutqunlarga Xitoy tili va qizil naqshlarni o'rgatishga majburiy o'rinlashtirilgan. O 2019-yil 10-oyda davolanish bahonasida eri va qarindoshlarining kepillikka qo'yib Gollandiyadagi qizining yiniga kelgan. O shundan buyon Xitoyning jazo lagerlaridagi Uyg'urlarga ilib berayotgan tasavvur qilgusiz darajadagi rahimsizlik, chekdan oshgan zo'ravonlik, xo'rlash, qiyin qistoqlarga oylab shohid bo'lish jarayonini xalqaro jamoatchilikka tafsili anglatib kelmoqda. Qalbi nur xonim lagerlarda ko'rgan, shohid bo'lgan va anglaganlardan boshqa yana Uyg'ur ayollarining majburiy tug'mas qilinishi, atalmish Xitoy tuqqanlari tarafidan jinsiy parakandichiliklarga uchrash, Uyg'ur ma'arifi va o'qituvchilarning uchrayotgan ziyonkashliklarini BBC, CNN, Reuters qatorliq xalqarodagi nopuzliq axborotlarga anglatib zo'r inkos qo'zg'agan. Bu sababdan Qalbi nur Sidiq xonim Xitoyning bevosita tahdid silishiga va turli haqoratlarga uchrab kelmoqda. Bu munosabat bilan bugun istansimizning ziyoratini qabul qilgan Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqin Aysa apandim Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan turli jinoiy qilmishlarini va irqiy qirg'inchiligini dunyoga fosh qilishda intayin muhim rol o'ynab kelgan yuqorqi 9 nafar lager shohidlarining hozirgacha mustabid Xitoy hokimiyatining eng asosli hujum nishoniga aylanib kelganligini va ularning o'xshamagan darajada Xitoyning tahdid qilishiga uchirganligini ta'kidlab o'tish bilan birga Dunya Uyg'ur Qurultiyining bu lager shohidlari yashayotgan davlatlarning qonun organlariga ularning bexatarligiga kapolatlik qilish haqida maxsus murojaatda bo'lib kelayotganligini, bu alladagi Uyg'ur tashkilotlari va Uyg'ur jamoatlarining bu jasur lager shohidlarimizni muhofazat qilish, ko'ngil bilish va ularga har qaysi jihatlardan yordam berishni o'zlarining asosliq mas'uliyatlarining biri deb tonishi lozimligini alohida eskartib o'tdi. Yevropa matbuotlarida ko'rsatilishicha Angliyaning sohibxonligida 3-may kuni Londonda boshlangan va 5-may kuni oyoqlashgan G7 davlatlarining tashqi ishlar ministrlari yig'inida Uyg'urlar masalasi va Xitoyni o'rtaq jazolash temasi yig'inining yadroliq kun tartiblarining biriga aylangan. 3-may Angliya poytaxti Londonda G7, ya'ni taraqqiy qilgan 7 davlatning tashqi ishlar ministrlarining yig'ini boshlangan. Bu 2019-yildan buyon 7 davlat rahbarlarining tunji qitim bir oraga kelib yuzturani suhbatlashishi bo'lib hisoblanadi ekan. Xitoy, Rossiya, Suriya va koronavirusi masalasi 3 kun davomlashadigan mazkur yig'inning asosli kun tartibini tashkil qilgan bo'lsa-mu, 4-may kuniga kelganda Uyg'urlar masalasi va Xitoyni o'rtaq jazolash temasi yig'inning yadroliq kun tartibini egallagan.
Germaniya Dolqunlar Radiosuning 5-maydagi xabarida bayon qilinishicha, bu qitimqi yig'inga Amerika, Angliya, Germaniya, Fransiya, Italiya, Kanada, Yaponiya qatorliq G7 a'zo davlatlarning tashqi ishlar ministrlari qatnashgandan sirt, sohibxon davlat bo'lgan Angliyaning taklifi bilan yana Hindiston, Avstraliya ham Koreyaning tashqi ishlar ministrlari qatnashgan. Xabarda bayon qilinishicha, Xitoy bilan mablag' selish kelishimini imzolagan. Xitoyning 5G tor iqimini cheklash masalasida bir qarorga kelinmagan Yevropa ittifoqi bilan Uyg'urlar masalasi sababli Xitoyga qattiq jazo yurgizayotgan Amerika o'rtasida ilgari ma'lum darajada fikr ixtiloflari saqlanib kelgan bo'lsa-mu, bu qitimqi yig'inda bu ixtiloflarga asosiy jihatdan xotima berilgan. Uyg'urlar masalasi va Xitoyni o'rtaq jazolash temasi muhim kun tartibini egillagan 4-maydagi yig'indan keyin Amerikaning yuqori darajalik bir amaldori Fransiya axborot agentligining ziyoratini qabul qilganda G7 guruhining ishki qismida Xitoy masalasi yoki boshqa masalalarda hech qanday haqiqiy bir fikr ixtilofi bo'lmadi degan. İsmini oshkorlamagan bu arbob yana har qaysi davlatlarning tashqi ishlar ministrlari Xitoyning Xinjiangda ilib berayotgan zo'r ko'lamli bostirishlariga nafratlangandan sirt, Xitoyning kishilik huquq xotirasi hamda Beijingning boshqa davlatlarga yurgizayotgan majburlash xarakterlik iqtisodiy siyosatlardan cho'chiganligini ifoda qilishdi degan. O so'zida bu qitimqi yig'inning maqsadini o'rtaq harakat uchun izdinish degandan ko'ra, fikrdosh bo'lgan davlatlar qatnasha oladigan o'rtaq birlik sapning vujudga chiqishi degan tuzuk deyish orqali yig'inga qatnashgan 10 sarxil davlatning Xitoyga qarshi ko'z qarashda birlik hosil qilganligidan bishorat bergan. Angliya tashqi ishlar ministri Dominic Raab yig'indan keyin o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida Amerika tashqi ishlar ministri Blinken bilan g'arb qimmat qarashlarini qo'g'dash jihatida fikr birligi hosil qilganligini, Amerika bilan bo'lgan hamkorlikni davomli kuchaytirganligini, Xitoydan o'z mas'uliyatlarini ado qilishni talab qiladiganligini bildirgan hamda Xitoy bilan tuzgan Hong Kongga munosabatlik ahdinomini eskartib o'tgan. Amerika tashqi ishlar ministri Blinken bo'lsa, bizning maqsadimiz Xitoyni cheklash yoki Xitoyni bostirish emas, balki g'arbning qimmat qarashlari asosida shakllangan xalqaro tartibni qo'g'dash. Xitoyni o'z ichiga olgan har qanday davlatning uningga buzg'unchilik qilishidan saqlanish degan. 4-maydagi yig'inda Germaniya tashqi ishlar ministri Heiko Maas mundaq degan: Mustabid davlatlar yoki mushtumzor hukmronlar o'zlarining siyosiy andizalari orqali erkinlik, demokratiyaga jang e'lon qilishni izchil davomlashtirib kelmoqda. Bu sababdan G7 ramkasi ichida o'rtaq qimmat qarashlarini turg'izish, o'rtaq strategiya belgilash yaxshi bir ish. Biz g'arbdagi 7 davlat erkin dunyoga mansubmiz. Biz erkin tijoratni umid qilamiz. Ba'zi davlatlarga o'xshash tamponsiz kelishimlarni emas. Masiyani iqtisodiy manfaat hamma yerda mavjud. Ammo Xitoy bilan muomala qilganda kishilik huquq va erkinlikka texmo ko'proq e'tibor berish lozim deyish bilan birga G7 guruhining Xitoyga qarshi o'rtaq strategiya tuzishini tashabbus qilgan. BBCning 4-dagi bu xususda e'lon qilgan xabarda tilga elinishicha, G7 guruhining yillik ishki ishlab chiqarish umumiy qimmati 40 trillion Amerika dollariga yetadigan bo'lib, bu butun yer shari iqtisodiy umumiy qimmatining yarmini tashkil qiladi ekan. Chet ellik kuzatuvchilarning va Dunya Uyg'ur Qurultiyi boshchiligidagi Uyg'ur tashkilotlarining diqqat e'tibori Yangi Zelandiya parlamentida 4 va 5-may kunlari maxsus muzokaraga qo'yilgan Yangi Zelandiyadagi o'qituvchi partiyalardan Millat partiyasi tarafidan hozirlab sunilgan Xitoyning Uyg'urlarga tutgan muomalasini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilish to'g'risidagi qaror loyihasiga markazlashgan va mazkur qaror loyihasining xuddi Kanada, Gollandiya, Belgiya va Angliya parlamentlariga o'xshashli qabul qilinishini orzu qilishgan edi. Afsuski Yangi Zelandiya parlamentida elib berilgan 2 kunlik kaskin munozara jarayonida parlamentda ko'p sonliqni egallaydigan hokimiyat beshidagi Emgakchilar partiyasining qarshi turishi bilan qaror loyihasidagi irqiy qirg'inchilik degan so'z chiqarib etilgan va oxiri Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan qilmishini egri kishilik huquq dafsandichiligi deb birdek ovozda qaror qabul qildi va Yangi Zelandiya hukumatini aloqador xalqaro qonunlardagi qurollarni ishga silib, bu dafsandichilikka xotima berishga chaqirdi. Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa apandi bu vaqtda istansimizga qilgan so'zida garchi irqiy qirg'inchilik haqidagi qaror loyihasi qabul qilinmagan bo'lsa-mu, ammo bu loyihaning Yangi Zelandiya parlamentida 2 kun jiddiy muzokaraga qo'yilishining Uyg'urlarni mamnun qiladigan yaxshi bir yuzlanish ekanligini, Yangi Zelandiya parlamentining Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan qilmishini egri kishilik huquq dafsandichiligi deb birdek ovozda olgan qarorini qarshi oladiganligini va Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqidagi qaror loyihasining keyingi bosqichlarda Yangi Zelandiya parlamentida qabul qilinishini umid qiladiganligini ifoda qilish bilan birga, bu munosabat bilan Yangi Zelandiya parlamentiga butun Sharq Turkiston xalqi nomidan alohida rahmat aytadiganligini bildirdi. Yangi Zelandiyaning jasында Ardern hukumatı va uning parlamentda ko'p sonliqni egallaydigan Emgakchilar partiyasining qarshi turishi bilan qaror loyihasidagi irqiy qirg'inchilik degan so'zning chiqarib etilishi o'qituvchi partiyalarning kuchli noroziligini qo'zg'adi.
Öhtücü Millet Partiyasının bayonotchisi, parlament a'zosi Bruk von Wilden parlamentdagi so'zida bu lohiyadagi irqiy qirg'inchilik kalimasi chiqarib etilgan bo'lsa-mu, biroq Sharq Turkistonda haqiqiy yo'sinda irqiy qirg'inchilik yuz berayotganligini, buningga ishonchlik dalillarning borligini bildirib mundoq dedi. Bizning vijdonimiz bu qarorni qo'llashimizni talab qilmoqda. Biz irqiy qirg'inchilikning yuz berayotganligini bilamiz. Ko'p xil manbalardan kelgan ishonchlik dalil isbotlar ko'p. Bruk von Wilden so'zida yana Xitoyning irqiy qirg'inchilikni jazolash va uning oldini olish ahdnomasidagi irqiy qirg'inchilikqa oid moddalarning hammasiga xiloflik qilganligini, Uyg'urlarning tug'ilish nisbatining tuyuqsiz ozlab ketishi buning tipik bir misoli ekanligini ta'kidlab mundoq dedi. Ko'p manbalardan qaraganda bu moddalarning biri emas, balki bularning har biri Xinjiangda yuz beryotadi. Buning bir misoli Uyg'ur ayollarga homildorlikning oldini olish uskunalarining keng ko'lamli ishlatilishi va majburiy tug'mas qilishining Xinjiangda tug'ilish nisbatining zo'r darajada ozayib ketishiga mos kelishidir degan. Yeşillar partiyasining bayonotchisi, parlament a'zosi Golriz Qahramon parlamentdagi so'zida irqiy qirg'inchilik so'zining chiqarib etilganligini tanqidlab, buning o'zlarini afsuslantirganligini bildirdi. Golriz Qahramon mundoq dedi: "Men bu qaror loyihasini parlamentga sungan a'zolarga rahmat aytaman. Biroq oxirgi qaror loyihasining yumshatib etilganligidan afsuslanganligimni bildiraman. Parlament Xitoy hukumati tarafidan sodir qilingan vahshiylikni so'zlashdan qochib, uni ig'ir kishilik huquq dafsandachiligi deb ifodaladi. Bizning Xinjiangda yuz berayotgan ishlarning ko'lami va sistemalik darajasini ayblaganda ishlatadigan so'zimiz nihoyatda muhim. Lekin Yangi Zelandiya tashqi ishlar ministri Nanaiya Mahuta parlamentda qilgan so'zida hukumatning Uyg'urlar masalasidagi pozitsiyasini oqlab mundoq degan: Yangi Zelandiya hukumati boshqalar bilan birlashib Xitoy hukumatini Birlashgan Davlatlar Tashkiloti va boshqa mustaqil tekshiruvchilarning Xinjiang vaziyatini haqiqiy ma'noda cheklimsiz tekshirishiga yo'l qo'yishga chaqiradi. Biz Birlashgan Davlatlar Tashkiloti va xalqaro sheriklarimiz aloqador xalqaro qonun vositalarini ishlatib, bu dafsandichilikka xotima berishga davomli tirishamiz. Dunya Uyg'ur Qurultiyi o'zining Sharq Turkiston va Uyg'urlarning vaziyati haqida hozirlab chiqqan 2020-yillik kishilik huquq umumiy dokumentini 5-oyning 7-kuni Uyg'urlar masalasi haqida o'tkaziladigan xalqaro muhokama yig'ini orqali dunyoga e'lon qilishga hozirlanmoqda. Qurultayning mazkur dokumentida mustabid Xitoy hokimiyatining Sharq Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan yerli xalqlarga qarata rahimsizlarcha elib berayotgan irqiy qirg'inchiligi, jazo lagerlari va majburiy emgak to'simi, Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan dinsizlashtirish va naslini quritish, madaniy meroslarini yo'q qilish siyosati, Uyg'ur sarxillarining ziyonkashlikka uchrash ahvoli, Uyg'urlarga qaratilgan yuqori besimlik nazorat va ta'qib sistemasi, Xitoy hokimiyatining chet ellarda yashayotgan Uyg'urlarga qaratib kelgan tahdid, besim va ziyonkashliklari, Xitoyning o'zining Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan jinoiy qilmishlarini oqlash maqsadida ishki tashqi jihatda jiddiy elib berayotgan saxta tashviqotlari, Uyg'urlar masalasini qo'llab kelgan chet ellik siyosatchi, tadqiqotchi va jurnalistlarga qaratgan tahdid va jazolari qatorliq nihoyatda keng mazmunli Uyg'urlarning nuqtai nazari asosida ko'plagan dalil isbotlar bilan yoritib berilgan bo'lib, dokumentda yana Dunya Uyg'ur Qurultiyining Sharq Turkiston xalqi nomidan xalqaro jamoatchilikdan kutadigan konkret orzu va talablariga mutafsili o'rin berilgan. Dunya Uyg'ur Qurultiyi tarafidan 7-may o'tkaziladigan dokument e'lon qilish yig'inida mazkur dokument Qurultiyi raisi Dolqin Aysa apandim tarafidan bevosita ommaga tonishtirildi va yig'inda Amerika Davlatlik diniy erkinlik komitetining komissari advokat Nuri Turkal, kishilik huquqni kuzatish tashkilotining Xitoy ishlari direktori Sophie Richardson, Xitoyning Sharq Turkistondagi lager tuzumini dunyoga eng burun oshkorlagan va bu sababdan Xitoydan haydalgan fransiyalik jurnalist Ursula, Rossiya Olman Texnik institutining tadqiqotchisi doktor Timuhu Gerus qatorliqlar Dunya Uyg'ur Qurultiyi tarafidan e'lon qilinadigan yuqorqi dokumentning mazmunini ko'rgan asosda Sharq Turkiston va Uyg'urlarning navbatdagi umumiy vaziyati haqida ilmiy analiz ilib boradi. Dunya Uyg'ur Qurultiyining programma yetakchisi Zumratay Erkin xonimning riyosatchiligida 7-may kuni berilgan vaqtda tushdan keyin soat 16 da boshlanadigan va ommaga ochiq bo'lgan mazkur muhokama yig'iniga tuvandagi ulanma orqali o'zingizni tizimlatib bevosita qatnasha olasiz. Diplomat jurnali to'rida 5-may e'lon qilingan bir maqolada ko'rsatilishicha Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi sababli G'arb davlatlarining kuchli besimi va jazo yurgizishiga uchragan Xitoy hokimiyati islom davlatlari orqali o'zining jinoiy qilmishlarini oqlashning peyiga tushgan. Maqolada Xitoy hukumatining bu maqsadga yetish uchun yaqinqi oylardan buyon diplomatiya va tashviqot vositalaridan to'liq foydalanib, musulmon dunyosi, jumladan O'rta Sharq davlatlari bilan bo'lgan munosabat va yaqinlikni davomli kuchaytirayotganligi o'ttirg'a qo'yilgan. Maqolada ko'rsatilishicha Xitoy yer shari televiziya kanali Pokiston, Falastin va Suriyaning Xitoyda turishliq elchilarini ziyorat qilib, ularning tili orqali Sharq Turkistondagi vaziyatni xalqaroga, bo'libmi musulmonlar dunyosiga pardozlab ko'rsatishga uringan.
Xitoy hukumati o'tgan yil 6-oyda atalmış radikal islomizmni yo'qotadiganligini sabab qilib ko'rsatib, Arab ellari ittifoqiga a'zo davlatlar bilan Umman xitobnomasini imzolab, shu bahonada Sharq Turkistondagi musulmonlarni yo'qotish uchun Arab ellari ittifoqiga a'zo davlatlardan ijozat olib olgan. Bu yil 4-oyning 1-kuni Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi Saudiya Arabiston, Turkiya, Iran, Arab birlashma xalifaligi, Umman, Bahrayn qatorliq davlatlarni ziyorat qilib, ularning Xitoy hukumatining Sharq Turkistondagi atalmış asabiy kuchlarga zarba berishni qo'llaganligiga alohida rahmat aytgan. Maqolada ko'rsatilishicha, Xitoy hukumati Arab islom ellaridagi fikr iqimining Uyg'ur vaziyatiga ta'sir ko'rsatishidan izchil andish qilib kelayotgan bo'lib, G'arb ellarining Xitoyga besim qilishi va jazo yurgizishi bilan tang musulmonlar dunyosida Xitoyga qarata aybli sadolarining ko'tarilishidan ansiragan. Ammo musulmonlar dunyosi Xitoyning puli va ko'z bo'yamchiligiga oldinayotgan bo'lg'achqa, Xitoyning davomli jinoyat o'tkazishiga sukut qilmoqda ekan. Amerikaning Cumhuriyetçiler Partiyasidan bo'lgan palata a'zosi Uyg'ur do'sti Marko Rubio 5-may kuni e'lon qilgan bayonotida o'zining Demokrat partiyasiga mansub palata a'zosi Patrik Apandim bilan birga Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken apandiga maktub yo'llab, Amerika tashqi ishlar ministrligi tarafidan bu yil 3-oyda e'lon qilingan 2020-yillik Dunya kishilik huquq dokumentidagi Tibet avtonom rayoni Jonghua Xalq Cumhuriyetining ayrilmas bir parchasi degan so'zning chiqarib etilganligiga rahmat aytganligini bildirdi. Chunki uningdan burun Amerika tashqi ishlar ministrligi tarafidan har yili e'lon qilinadigan kishilik huquq dokumentida Tibet avtonom rayoni va Sichuan, Qinghai, Yunnan qatorliq o'lkalardagi Tibet avtonom oblastlari va avtonom nahiyalari bo'lsa Jonghua Xalq Cumhuriyetining ayrilmas qismi degan iboralar izchil turda yer ib kelingan edi. Yuqorqi 2 nafar palata a'zosi 4-may kuni bu haqda Antony Blinken apandiga yozgan rahmat xatida kommunist Xitoy hokimiyatining o'zining siyosiy maqsadlariga yetish uchun boshqalarning tarixini og'ir darajada burmalab qayta yezib chiqayotganligi va boshqalarni bu yolg'on tarixni qabul qilishga majburlayotganligi bayon qilingan bo'lib, biz Xitoyning bu xil majburlashlarga aslo yo'l qo'ymasligimiz lozim deb ko'rsatilgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida Dunya Uyg'ur Qurultiyi to'g'ri televiziyasi күнділік xəvərlər pirugrammisi diqqətinizə sunduq. Keyin qaytamiz programmamizni ko'rishaylik. Ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.